Farg'onalik Gulchehra Obidova ikki farzand onasi. 58 yashar ayol 2002 yildan beri Moskvada sotuvchi bo'lib ishlab keladi. Gulchehraning 3ta kiyim-kechak do'koni bor. Uning Italiya, AQSh va Turkiyadan keltirilgan ust-boshlarini sotishga mo'ljallangan biznesi Rossiyaga qarshi g'arb sanksiyalari tufayli kasodga uchradi. Italiya, Germaniya, Turkiyadan kelgan moskovskiy tovarimiz ham bor. Aşa hozir hozir borda tovarim. Oxirgi matdan vot как раз man olib keldim fevralda. Savda ozgina tushdi. Lekin baribir Allohga shukr deyman men. Kuzgacha endi Alloh biladi nima bo'ladi. Gulchehra Moskva bilan Farg'onadagi tadbirkorlik qilish sharoitlarini qiyoslaydi. В Узбекистане, наверное, надо больше дарить, чем продавать. Ну, например, налоговая, например, там что? Проверяющим каким-то. Но у нас так, жизнь такая у нас в Узбекистане. Бізді оддей даже білмадым. Мады самики. Оддей мана, например, роддомда даже. Бұратықса, например, отырады олды да, ешейді олды уборшысалар, ашынге пул берма гүні шекер олмейс. Или битан арса сор олмейс. Но у нас же так. Это же, ну, надо правде в глаза смотреть. Москвада хамок законно. Масала налоговыйларам келады, кейнады, манда. Lekin hech qachon bitta ro'molchi ham, например, ro'molam bekorga bermaganmi? Они всё покупают. Farg'onalik muhojir ayol yoshligida san'atkor bo'lishni orzu qilgan. Bo'sh paytlarda Gulchehra qo'shiq aytadi. Umr nima? Umr aslida bir yumaloq tugmacha yo'q. Tugmadan sal kattaroq yo yana bir nimacha yo'q. Beshigimning oldidan qabrim oldigacha yo'l. Men ketarman bir kuni zor yig'lab otarim qolib. Gulchehra Obidova Rossiyada so'nib borayotgan biznesini o'zbek migrantlari ko'pchilikni tashkil etadigan yana bir mamlakat Turkiyaga ko'chirmoqchi. Уже 2-3 yildan beri shuni planировать qilyatdim. Nima uchun O'zbekistonda emas? Хотя пану я вот в Узбекистан приезжала, я хотела в Узбекистан, но борып у этой амали узымы Узбекистан лигман деп хыскыл олмадым, да? Полностью алиге мана машы маны Узбекистаным дей олмады. Ман яшаген Фарғона, умуман ман яшаген Фарғона мас. Хама гузгерген. Одамлары вообще бошкача, умуман бошкача ма йок. Поэтому я хочу жить в Турции. Rubl qadrining tushishi va kundalik ehtiyoj mollarining qimmatlashishi muhojirlar daromadini keskin kamaytirib yubordi. Ayrim kompaniyalardan maosh berish bilan bog'liq muammolar yuzaga keldi. Biroq, ushbu qiyinchiliklarga qaramasdan Rossiyada ishini davom ettirish niyatida bo'lgan o'zbek muhojirlar ham yo'q emas. 31 yashar Samarqandlik Ruxshona Tursunova hozircha vataniga qaytishga shoshilmayotganlardan biri. Ozodlik bilan suhbatda Ruxshona O'zbekistonda uy-joy muammolari tufayli Moskvada ancha qarzga botib qolganini gapiradi. Ruxshona qarzlardan qutulmaguncha Moskvada qolib ishlashi, keyinroq otasi va onasini Moskvaga olib kelishni rejalashtirayotganini aytadi. Haligacha ishlab yuribman, nimaga? Chunki men majburman, men qarzim bor. Qarz olib, protsentga men uyga pul jo'natganman, qancha? 1000 dollardan o'sha pul jo'natganman, unisi bunisiga. Bobom o'lgandan keyin amakimning nomida qolganda uy. Endi o'sha amakimning o'g'li bilan ayasi kelib, opam, dadamning opasi, birikda endi bilmadim qaysidir qo'shnilar kelib, ayamga ugrajat qilishibdi. Uy joy bizaniki, uy joyni sizlarga bermaymiz, deb ayamga amakimning o'g'li qo'l ko'targib, so'kinib qo'l ko'targan. Nigora qarzlardan qutulmaguncha Moskvada qolib ishlashi, keyinroq ota-onasini Moskvaga olib kelishni rejalashtirayotganini gapirdi. Ayamni ham, dadamni ham olib kelmoqchiman. Inshaalloh kvartira topsak, olib kelaman hammasini. U yoqda qolmaydi birontasi ham. Kimga uy-joy kerak bo'lsa olsin. Man bu dunyoda faqat singlim, dadam, ayam, qizim bor. Bo'ldi. Menga boshqa hech qanaqa yaqin odam yo'q. Meni qiynalganimda, pulsiz qolganimda menga hech kim kelmagan yordamga. Hech kim, faqat dadam, ayam. Menga hech kim yordam bermagan. Men o'g'irlik qilmaganman, boshqa narsa qilmaganman.
Aslında şu Moskva'dayım, 2 yıl banyada kuruluş için işleyen var. Kim işleyen Spanya'da? Uborçlısı bulup işleyen var. 2 yıl sütka, selo sütka işlep, tomum getip, çarçap, mecburman. Çünkü menge pul kerak. Rossiya hukumati doimiy va vaqtinchalik yashash ruxsatnomasini olish uchun imtihonlarni Ukrainadagi harbiy operatsiya davomida soddalashtirishi mumkin. Rossiya ta'lim va fan vazirligi ilgari surgan tashabbusga ko'ra imtihonning yozma qismini bekor qilish taklif qilinmoqda. Tegishli buyruq loyihasi federal muhokama darajasiga olib chiqildi. Rossiyada WebRF tadqiqotlar va ekspertiza instituti mutaxassislari yuzaga kelgan vaziyatda korxonalar markaziy osiyolik mehnat muhojirlarini qo'shimcha pul to'lovlari va soliq imtiyozlari bilan ham Rossiyada saqlab qolish yoki hatto jalb qilish mumkinligini ma'lum qildi. Shu tariqa Putin rejimi Rossiyadagi mehnatning daromadsizligini anglab yetayotgan migrantlarni to'xtatib qolishga urinmoqda. Ammo yaratilayotgan bu va boshqa qulayliklarga qaramasdan Rossiyada ishlayotgan muhojirlar maosh ololmayotgani yoki ish haqini kechiktirish holatlari ko'payib borayotganini aytmoqda. Rossiya Federatsiyasida mehnat muhojirlari umumiy ishchi kuchining 10%dan ortig'ini tashkil qiladi. Ularga bo'lgan yuqori ehtiyoj Rossiyadagi demografik inqiroz bilan bog'liq. 2021-yilda Rossiya Ichki ishlar vazirligi xorijlik muhojirlar sonini 7 million kishi deb baholagan. Shu bilan birga 2021-yil oxiriga kelib, rasman mehnat patentiga ega bo'lganlar soni 2 million 100 ming kishini tashkil qilgan.